Oh, iPhone'mi? Серьезно? Darrov qaynota telefon qilyapti, aytib kelganmidingiz buni mana? Alo. Ha, anakondani kuyovi, qalaysan? Yaxshi yuribsanmi? Anakondani yeri, qandaysiz? O'zi yaxshimisiz? Yuribman sekin qimirlab. Ha, bu qimirlab yurgan bo'lsangiz, hali beri o'lmaysiz qaynota. Ya, uni buni qo'yginda. Ha? Kuyov, senga yangi 26-yilga bir zo'r sovg'a olib qo'ydim. Ha? Hozir anavidan dastavkadan berib yubordim. Bordimi? Qarachi. iPhone telefonmi? Ha, ha, o'shanaqa telefon. Ha, mana qo'limda turibdi. Ochdingmi telefonni? Ha, yo'q, hali ochganim yo'q. Uyga borayda, qizingiz bilan ochaman-da, o'tirib oling. Yo'q, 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 yo'q. Ha? Qizim men berganimni bilmasin. O'zing bir o'zing shunday ochib ko'rgin. Ha, ochaymi hozirmi? Ha. Yo, bismillah. Rahmat lekin. Ha, mana ochdim. Nima bor ekan? 9 8 7 nima edi u? Bo'pti kuyov. Ha? Qaynonangga salom aytib qo'y. Qaynonam o'lgan-ku, qaynota. Yo, hozir ko'rasan, ha? Hozir ko'rasan, ko'rasan hozir. Ha?